Assalomu alaykum hammaga. Surxondaryoga shunaqa 921 mototsiklimizni ko'k автокраска variantini tayyorlab berganmiz. Mana shu подсветка lari 5-6 xil rangda yonib turadi. И original немецкий шлем qo'shib berganmiz. Original bo'ladi bu шлем. Kalta завод bo'ladi. Коробка передача lari, gazi qo'lida. Yaxshi pul ishlatishsin.